Черный пестрый buqa kerak deydiganlarga российский buqalarni olib kelib qo'ydim, akalar. Ayoqlar o'ta baquvvat, tonnaga chiqaman deydigan buqalar, akalar. Sementalga dam beradi, sementaldan 5 million arzon bo'ladi, akalar. Xudo xohlasa, videoni o'tkazmasdan ko'ringlar, buqalarni ko'rasizlar, orqalarini ham, oyoq qo'llarini ham, hamma joyini. Assalomu alaykum, Muslim Chora kanalining ashaddiy obunachilari, akalar. Bugun 7 oktyabr, hafta kuniga seshanba. Andijon viloyati Shahrixon tumanidan, o'zimiz xonadondan, akalar. Videoni qisqa qilaman, buqalarni tanishtiraman, akalar. Bu qaranglar, sifatni qaranglar. Faqat российский buqa boqaman deydiganlarga mana orqani qaranglar. Orqa коробка, etam zo'rda, mollarda qaranglar. Etam ariq emas. Buqalarni endi fermadan ushlab keldik. Mana ustlarini ko'rib turibsizlar, akalar. Mana bunisini ham ko'ringlar. Mana. Orqasi o'ta коробка. Oyoq qo'llar в общем baquvvat, akalar, mana. Sifatni ko'ringlar, sifatni. Zo'rini boqaman deydiganlarga mana. Akalar. Mana, orqa o'ta коробка mashina ekan. Yosh oylari mana shu 1 yashardan o'tgan, manosiniki 1 yashar, akalar. 1 oylik kattada mana shu. Mana. Tim qorasi 1 oylik katta. Akalar. Ha, endi bo'yi buniki 1.35 shunaqa chiqyapti-da. 1.33 deylik, 2 santimetr past. Bunga 1.30 santimetr, akalar. Ikkovsini ham 1.30 плюс desanglar ham mayli, akalar. 1.30 dan baland ekan deb hisoblanglar. Mana buqani zo'rini so'raganlarga, akalar. Ha, videoni qisqa qilamiz. Andijon viloyati Shahrixon tumani o'zimiz xonadondan, akalar. Faqat layk bosib qo'yinglar, akalar. Laykni gumillatib tashlanglar. Ekranga tirs-tirs ikki marta turib qo'yinglar. Alloh rozi bo'lsin hammanglardan. Ha, bu buqalarni, akalar, 30 milliondan deymiz, akalar. Toza qonli gol, российский порода, akalar. Umuman chatishmagan. 30 million so'mdan, akalar, demaymiz, akalar. 25 milliondan ham emas. 23 million so'mdan bo'lsa, akalar. Telefon qilinglar, xayrini kelishamiz, jupi bo'lsa, akalar. 23 milliondan. Xashaki molni solishtiringlar 1.35 santimetrli xashaki molga. Nech pul deya bozorda, akalar? 23 million so'm baho qo'yyapman. Menman degan sementalga dam beradi, akalar. Mana tonnaga chiqaman deydigan buqalar. 23 milliondan bo'lsa, jupini 46 million so'mga доставка si vodiy bo'ylab xayrini kelishamiz, akalar. Xayrini kelishamiz. E'tiborda bularda hali ariq emas. Qaranglar, mana suyagi yo'q, akalar. Mana sal kichkina bunga qaraganda. Donalab olaman deydiganlarga, akalar, 25 millionga 23 million so'm kami bor. Telefon qilaveringlar donalabga. Jup bo'lsa 23 million so'mdan beraman mana shularni. Kami bor, xayri bor. Xudo xohlasa kelishamiz. Telefon qilaverasizlar, akalar. Endi naslda bular haqiqiy.